Davlat xavfsizlik xizmatining Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda bir nechta tezkor tadbirlar o'tkazildi. Jumladan Koson tumanidagi chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik rahbari 2011-yil tuman hokimligi tomonidan mazkur xo'jalikka 49 yil muddatga ijaraga berilgan 50 gektar yer maydonini mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 1 milliard 200 million so'm talab qilib oldi. 590 milyon som olgan vaqtida ushlandi. Kasbi tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa fermer xo'jalik rahbari o'zining muqaddam sudlanganiga qaramasdan 1981-yilda tug'ilgan tanishi bilan o'zaro kelishib, mazkur xo'jalikning paxta va g'alla ekishga mo'ljallangan 35 gektar suvli yer maydonini xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 1 milliard 200 million som talab qilib, oldindan 380 milyon som olgan vaqtida ushlandi. Kasbi tumanida qayd etilgan yana bir holatda dehqonchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik ish yurituvchisi mazkur xo'jalik rahbarining unga bildirgan ishonchini suiiste'mol qilib 14 gektar yer maydonini 130 million so'mga sotgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, ushbu yer maydonini xaridor nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilgan Kasbi tumani qishloq xo'jaligi bo'limi xodimi 5 million so'm olgan vaqtida ushlandi. Bu yo'nalishda xizmatning Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazishdi. Xususan Sirdaryo tumanida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan, muqaddam bir necha marotaba sudlangan shaxs tuman hokimining 2021-yilda qaroriga asosan tomchilatib sug'orish usuli bilan intensiv bog'dorchilik fermer xo'jaligi tashkil etish uchun ajratilgan 4,5 gektar yer maydonini xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 30 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 20 ming dollar olgan vaqtida ushlandi. Hozirda holatlar yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.